yaptı. Paxtakor arenasida o'tadigan uchrashuvlar doim qiziq, omma e'tiborida bo'ladi. Chempion ishtirokidagi uchrashuvlarni kuzatish yoqimli bo'ladi. Uning ustiga bugungi raqib Bakoyev bilan chempionatda o'zining birinchi g'alabasini o'tkazdi. Ahmedov hamda Dragan Chiran. Bugun sardorlar, hujumchilar, bugun bosh murabbiylar, sobiq hujumchilar Toshkentga kela olmagan minglab muxlislar chempionga qarshi o'yinda jamoasidan menimcha birinchi o'rinda mazmunli futbol kutyapti. Ha, Paxtakorni mag'lub etish qiyin, lekin futbolda bajarib bo'lmaydigan ishni o'zi yo'q. Shuda ham ijobiy natijaga umid qiladi. Muxlislar ham bunga ishonadi. Uchrashuv boshlanishi oldidan voqealar rivoj qanday ketishini birgalikda kuzatamiz. 4-3-3 taktik sxemada o'ynaydi Buxoro klubi a'zolari. 1989-yilda tashkil etilgan ushbu jamoa O'zbekiston Superligasiga bu yil qaytgandan keyin Rabbi almashdi. Maksim Shatskix o'tgan yili jamoani qabul qilib olgandi. Ular uchun imtihon. Qadri do'stlar, Ulug'bek Bakoyev mana Vladimir Nazarov. Paxtakor hujumga o'tishga intilyapti. Aziz Turg'unboyevga nisbatan qoida buzildi. Hakam birinchi kartochkasini chiqardi. Jonchagidan va bu yerda Ruziyevga ko'rsatildi. Ha, top ketib qoldi. U qaltis o'ynadi. Bu yerda zarba berib yubordi. Birinchi navbatda shiryapti. Mavsum davomida buni kuzatyapmiz. O'tgan mavsum so'ngida ham mana shu holatga guvoh bo'lgandik. Xuddi hozirgidek yuqoridan to'p yetkazildi. Ikkinchi qavatda kurash. Ostonada Odil Hamrobekov to'pni egalladi. Yana ikkinchi qavatga ko'tardi. Bu darvozabonning to'pi. Mana. Ya o'zi chiqib kelib ham urgan ekan. Menimcha bu yerda buxorolik muxlislar ham bu fikrimga qo'shiladi. Qarshi chiqishmaydi. Ha, bir nechta futbolchilar bor, ular zo'r. Hozir esa Hoji Akbar kirib bordi jarima maydonchasiga, raqibni aldab o'tdi, pas berdi. To'pni qaytardi himoyachilar. Yana hujum. Farrux Sayfiyev ketdi. Hozir ham deyarli shunga o'xshash holatda. Mana bu tarzda aldab o'tyapti. Kirib boryapti. Otaxonovni aldab o'tdi. Tadi jamoa bilan doim birga mashg'ulotlarga ham boradi deb Paxtakor fan klubi hatto. Ko'pchilik bo'lib futbolchilar yetib keldi. Stanislavovich topni egalladi, sherigiga uzatdi, zarba aniq. Eng birinchi aniq zarbani Buxoroga boshladi. Mana bunisi ham aniq bordi. Terma jamoani ham bir bo'lak. Doston Tursunov Paxtakor uchun muhim o'yinchi. Bu vaziyatda Hamovich Sayfiyevga hamdagi vaziyatlarni u ikkinchi taym oxirida hisobda qo'ygan ma'qul qilgan. Yuqoridan oshirildi to'p, yaxshi imkoniyat, zarba, gol. Aziz Turg'unboyev raqib darvozasini ishg'ol etyapti. Bu yerda himoyachilar birinchi taym oxirida baribir xatoga yo'l qo'ydi. Ikkita o'yinchi qolib ketdi Paxtakorda. Himoyachilardan qaytgan to'p havoda chiran bilan chalg'idi ko'pchilik bu yerda. Qoldi. Hujumni ko'ramiz, qarang. To'p oshirildi. Mana shu joyda Doston Hamdamov kurashdi, himoyachi qaytardi. Aziz mehnat qilib bu yerda. Masofa to'p unga yaqqol kelmagan. Jo'raboyev bilan kurashdi ham. To'pni o'ziga bo'ysundirib, ertaroq tepishga ulgurdi va to'pni darvozaga kiritib yubordi. Kuchli zarbasi bilan masofa yaqin. Mana bu hujumdan keyin tarkiblarni yana bir bor eslatib o'taman. Sherlar chap tarafdan oldinga qarab borishmoqda. Sayfiyev hujum 45+1 daqiqada Aziz Turg'unboyev tomonidan kiritilgan gol hozircha maydon egalariga g'alaba keltiryapti. Buxoro hujumga o'tmoqda. Dilshod Jo'rayev yuqoridan ko'tardi to'pni. Havoda kurash. Himoyachilar qaytardi. Buxoro oshiradi. Eminov bu tarafga to'pni yetkazib berdi. To'g'ri qarorga keldi. Asalbek Begimqulov esa buyurdi. Mana qarang. Masofa bor oldida. Shoshib qolyapti. Ana shunday Buxoroda o'z futbolini yaxshi ko'radi. Buxoroda o'tadigan o'yinlarda muxlislar bu yil oqimi tashrif juda ko'p. Doston Tursunov zarbaga aylanib ketdi, noaniq ketdi. Eng ko'p muxlis yig'ish bo'yicha Buxoro ikkinchi harakat qilgandi. Eminov. Fol. Sayfiyev nohaq kartochka qilaversa qimmatga tushadi. Qaysidir o'yinni o'tkazib borishga to'g'ri keladi. Mana bu vaziyatda oyog'idan bosib oldi raqibni.
Mana bu Chiranning zarbasi chap oyoqda va darvozabon yaxshi harakat qildi. Yaxshigina zarba ham bergandi. Outdan top tashlandi havoda kurash. Himoyachilar qaytardi topni. Hujumni davom ettiradi Buxoro. Endi tavakkal uzatdi. Biroz sirpanchiq maydon. Dostonni hozir sirpanib ketganligi shunda. Eminov qanotga pas berdi. Begimqulov endi yaxshi ko'tardi. Mana imkoniyat, zarba. Hozir muvaffaq bo'ldi. Mana Begimqulov ko'tardi, himoyachi Hojakbardan top raqib o'yinchisiga borib tushdi. Chap oyoqda berilgan zarba ancha xavfli bo'ldi. Nihayev, Otaxonov Ubaydullayevga Jamoliddin oldingi. Hakam hushtagini chaldi va qizil kartochka ko'rsatyapti. İkinci sarıqda bu. Sarıqı bağırdı benimki. Mana bu yerda kuraş bo'ldi. Birga bir chiqib ketayotgan o'yinchiga nisbatan so'nggi chora sifatida qoida buzdi deb hisoblab hakam Azimiddinovni zarba aniq bordi, to'g'diradi. Shuning uchun Obid Jo'raboyevning zarbasi bo'yicha holat markaziy himoyada Hamrobekov o'ynaydi. Zarba Odil Hamrobekov markaziy himoyada Muhammad Qodir Hamroliyev bilan juftlikda harakat qiladi. Hozir esa Kasyan mana shu juftlikni aynan Paxtakor yurib yengil g'alabalarini o'zi yengil yutdi birinchi taymni. Lekin ikkinchi taymda qiynalyapti. Paxtakor futbolchilari uchun ham yoqimli bo'ladi. Shunda bo'ladi o'zgarish chempionatimizda. Va yana bir jihatni aytib o'tmoqchiman. Har doim aytilyapti. Bunday vaziyatlarda Quvata bu vaziyatni qahramoni. Oh. So'nggi daqiqalar ancha qiziqarli kechyapti mana. Uzatma, ofsayd yo'q ekan. Quvatov o'zi oldinlab ketganmikin? Oldinroq chiqib kelishni boshlagan ekan. Mana bu epizod ko'rsatadi. Quvatov sakradi. Hozir nimadir bo'ladi. Xullas, juda ham bahsli epizod. Bu yerda Kasyanni ham kontaktga kirishi bordi. Uni ham hisobga olish kerak. Quvatovga nisbatan ham kontakt bu yerda yo'q emas. Aytdim-ku, Buxoro o'yinchilarining vaqtini qaytaga o'g'irladi bu vaziyat. Hakam menimcha hozir ham 1.5 daqiqani hisobga olsa kerak o'zi ko'rgan. Yoki shuni hisobga olib 7 daqiqa qo'shib berdimi? Bilmadim. 10 daqiqa o'tib boryapti. Mana imkoniyat. Jo'rayev zarba. Paxtakor futbolchisini top qo'liga tegdimi yo'qmi degan savolga hozir shot tepdi. Olib qochishga qo'lini ulgurmadi Hamroliyev. Mana. Hakam esa mana shu holatni xuddi siz va biz kabi hozir diqqat bilan kuzatyapti. Tabiiyki u yanada diqqat bilan yanada o'z bilimiga tayanib hakamlik qonun-qoidalaridan kelib chiqib ko'rib chiqyapti. Do'stlar, kimdir aytayotgan bo'lishi mumkin. Mening ham fikrim bor. Hozir endi muxlislarni ham chalg'itmoqchi emasman. Shunchalik uzoq vaqt ko'radigan vaziyatmi degan muxlislar ko'p bo'lsa kerak. Lekin hakam mana ko'rdi, tugatdi, unchalik cho'zmadi ham ko'rishni, suhbat cho'zildi. Demak, do'stlar, Akobir Xo'ja Shukrullayev penalti belgiladi. Va menimcha to'g'ri qildi. Top qo'lga tekkanligi yaqqol ko'ringandi, faqat masofada. Qarshisida Sanjar Quvatov. Ruxsat berildi. Zarba! Quvatov yana qaytardi. Keyingi zarba darvoza ustunidan qaytdi. Mana sizga o'yin. Mana siz shu 3 ochko agar istalgan o'rinni olsa, o'sha o'rni uchun bu yerda Sanjar Quvatovni penaltilarni Nobahor bilan o'yinda qaytardi, Turon bilan o'yinda qaytardi, bugun ham qaytaryapti. Qizig'i Paxtakor har uchala o'yinda kichik bitta gol farqi bilan yutishi mumkin bugun ham. Ikkita o'yinda bitta gol farqi bilan yutdi ham. Yani.